Endi arksinus mavzusu bilan tanishamiz. Dastlab arksinusning ta'rifini beramiz. Minus 1 1 oralig'iga tegishli bo'lgan a sonining arksinusi deb quyidagi ikkita shartni qanotlantiruvchi alfa burchakka aytiladi. Birinchi shart alfa minus pi taqsim 2 pi taqsim 2 oralig'iga tegishli. İkinci şart sinus alfa a ga teng. Mana shu ikkita shart bajarilsa alfa burchak a sonining arksinusi deyiladi va arksinus a bilan belgilanadi. Endi ayrim sonlarning arksinusi bilan tanishib chiqamiz. Agar a 0 ga teng bo'lsa, arksinus 0 0 ga teng. Arksinus 1 taqsim 2 pi taqsim 6 ga teng. Arksinus ildiz ostida 2 taqsim 2 pi taqsim 4 ga teng. Arksinus ildiz ostida 3 taqsim 2 pi taqsim 3 ga teng. Arksinus 1 pi taqsim 2 ga teng. Bundan tashqari quyidagi formula o'rinli. Arksinus minus a minus arksinus a ga teng. Arksinusda minusni demak tashqariga arksinusni oldiga chiqarib yozishimiz mumkin. Bunda a minus 1 va 1 oralig'iga tegishli. Endi a sonining arksinusini rasmda tasvirlaymiz. Buning uchun biz ikki xil yo'ldan foydalanamiz. Birinchi yo'lda birlik aylanadan foydalanamiz. Ikkinchi yo'lda sinus x funksiyasining grafikidan foydalanamiz. Xo'p, dastlab birinchi yo'ldan foydalanaylik. Birinchi yo'lni ko'rib chiqaylik. Mana birlik aylana berilgan bizga. Kelinglar dastlab sinus alfaning ta'rifini esga olaylik. Mana alfa burchak berilgan. Unga mos kelgan birlik aylanadagi m alfa nuqtasini topamiz. Mana topilgan, rasmda ko'rsatilgan m alfa nuqtasining ordinatasi sinus alfa deyiladi. Mana ordinatasini tushiraylik, ko'raylik. Mana m alfa nuqtasining ordinatasi sinus alfa rasmda tasvirlangan. Alfa burchakining sinusi m alfa nuqtasining ordinatasiga teng. Ya'ni mana bu sinus alfa bo'ladi. Endi minus 1 1 oralig'idan olingan a sonining arksinusini tasvirlash uchun biz birlik aylananing o'ng yarim qismini olamiz. Rasmda birlik aylananing o'ng yarim qismi tasvirlangan. Endi y teng a to'g'ri chizig'ini o'tkazamiz. Mana to'g'ri chizig' o'tkazilyapti. To'g'ri chizig' o'tkazildi. Mana y teng a to'g'ri chizig' mana rasmda tasvirlandi. Bu to'g'ri chizig' yarim aylanani faqat bitta nuqtada kesib o'tadi. Mana bu nuqta rasmda m alfa bilan belgilangan. M alfa nuqtaga cheksiz ko'p burchaklar mos keladi. Lekin minus pi taqsim 2 pi taqsim 2 oralig'ida faqat bitta burchak mos keladi. Mana shu burchak arksinus a ga teng bo'ladi. Yana bir marta ta'kidlaymiz. M alfa nuqtaga cheksiz ko'p burchaklar mos keladi, lekin minus pi taqsim 2 pi taqsim 2 oralig'iga tegishli faqat bitta burchak mos keladi. Mana bu burchak rasmda ko'rsatilgan alfa bilan belgilangan. Mana shu alfa burchak arksinus a bo'ladi. Nima uchun arksinus a ga teng bo'ladi? Chunki arksinusni ta'rifidagi ikkita shartni qanotlantiryapti. Birinchidan mana bu oralig'a tegishli, minus pi taqsim 2 pi taqsim 2 oralig'iga tegishli. Ikkinchidan sinus alfa a ga teng. Nima uchun sinus alfa a ga teng? Birinchidan sinus alfa m alfa nuqtasining ordinatasi, va ikkinchidan m alfa nuqtasining ordinatasi a ga teng. Mana chunki u y teng a to'g'ri chizig'ida yotibdi. Shu sababli sinus alfa a ga teng bo'ladi. Mana bu tenglik bajariladi. Shunday qilib quyidagi ikkita tenglik bajarilyapti. Birinchisi, mana bu ikkinchisi. Shu sababli alfa arksinus a ga teng bo'ladi. Mana bu tenglik bajariladi. Endi a ning turli manfiy qiymatlariga mos keluvchi, ya'ni minus 1, 0 oralig'iga tegishli turli qiymatlariga mos keluvchi alfa burchaklarni ko'rib chiqamiz. Mana rasmda alfa burchakni ko'rib turibmiz. Bu yerda a minus 1 bilan 0 orasida o'zgaryapti.
Endi a mana bu aralıqdan olingan, ya'ni -1 aralığıga tegishli musbat son bo'lsin. O halda bu halda ham yuqoridagidek mulohazalar o'rinli bo'ladi. Yana to'g'ri chizib o'tkazamiz. Y teng a to'g'ri chiziq, bu to'g'ri chiziq yarim aylanani faqat bitta nuqtada kesib o'tadi. Bu nuqta m alfa bilan belgilangan. M alfa ga cheksiz ko'p burchaklar mos keladi, lekin -π/2 π/2 aralığıya tegishli faqat bitta burchak mos keladi. Mana shu burchak arksinus a bo'ladi. Endi biz mana a ning turli qiymatlarini ko'rib chiqaylik. Mana musbat a larga mos keluvchi alfa burchakni ko'ryapmiz rasmda. İkide şart başarılı geldiği için birinci şart mana bu şart, ikinci şart ise mana bu şart. Sinüs alfa teng a'ga. Şu sebeple alfa burçak arksinüs a'ga teng bo'ladi. Endi sinüs alfa'nı tasvirlashning ikinci xil yolunu ko'rib chiqamiz. Bu yolda biz sinüs x funksiyasining grafikidan foydalanamiz. Rasmda sinüs x funksiyasining grafiki tasvirlangan. Mana yashil rangda tasvirlangan. Bundan tashqari sinus x funksiyasining -π/2, π/2 oralig'idagi grafigi ham tasvirlangan. Mana biz sinus x funksiyasining grafigini olib turamiz. Biz mana bu grafikdan foydalanamiz. Ya'ni sinus x funksiyasining -π/2, π/2 oralig'idagi grafigidan foydalanamiz. Endi -1 oralig'iga tegishli a sonni olib y teng a to'g'ri chizig'ini o'tkazadigan bo'lsak, mana pushti rangda rasm to'g'ri chizig'i o'tkazilgan. Bu to'g'ri chiziq sinus x funksiyasining mana bu grafigini -π/2, π/2 orasidagi mana bu grafigini faqat bitta nuqtada kesib o'tadi. Bu nuqta a bilan belgilangan. A nuqtaning absissasi alfa bilan belgilangan. Shu alfa burchak arksinus a'ga teng bo'ladi. Ya'ni mana alfa burchak arksinus a'ga teng bo'ladi. Nima uchun arksinus a'ga teng bo'ladi? Chunki birinchidan ta'rifning ikkita shartini bajarilishini ko'rsatamiz. Birinchidan alfa burchak uchun mana bu shart bajariladi, chunki alfa burchak -π/2, π/2 oralig'iga tegishli. Bu birinchi shart bajarilyapti. Ikkinchi shart a teng sinus alfa'ga teng. Xo'p, nima uchun a sinus alfa'ga teng bo'ladi? Mana bu shart, mana bu tenglik bajariladi. Chunki birinchidan a nuqta sinus x funksiya grafikida yotganligi sababli a nuqtaning ordinatasi sinus alfa'ga teng. Ikkinchidan a nuqta y teng a to'g'ri chizig'ida yotganligi sababli mana bu to'g'ri chizig'ida a nuqtaning ordinatasi a'ga teng. Demak, sinus alfa a'ga teng ekan. Mana bu tenglik bajarilar ekan. Shunday qilib alfa burchagi uchun ikkita shart bajarilyapti. Birinchi shart mana bu shart, ikkinchi shart mana bu shart. Shu sababli arksinusning ta'rifiga ko'ra alfa arksinus a ga teng. Endi a ning turli, mana bu a sonining turli qiymatlariga mos keluvchi alfa burchaklarni ko'rib chiqaylik. Mana a soni manfiy. Grafikni x o'qidan pastki qismini kesib o'tyapti. Barcha hollarda y teng a to'g'ri chiziq berilgan sinus x funksiyasining berilgan rasmda ko'rsatilgan qismini faqat bitta nuqtada kesib o'tadi. Ana shu nuqtaning absissasi alfa bilan belgilangan. Shu alfa burchak arksinus a ga teng. Demak alfa -π/2, π/2 oralig'iga tegishli.